Bir kun bir odam qishloqqa ko'chib boribdi va qishloq aholisiga "Men maymun sotib olaman va har bir maymun uchun $10 pul to'layman" debdi. Qishloq yaqinida o'rmon bor ekan. Qishloqdagi odamlar hamma ishini tashlab maymun tutgani o'rmonga borishibdi va qisqa vaqt ichida juda ko'p maymunni tutib, o'sha biznesmenga sotishibdi. Biroz vaqt o'tib maymunlar soni kamayibdi va maymun tutish biroz qiyin ishga aylanibdi. Biznesmen qishloq aholisiga "Endi har bir maymun uchun $20 pul to'layman" debdi. Qishloq odamlari hamma ishlarini tashlab yana maymun tutgani ketishibdi va tutgan maymunlarini biznesmenga sotishibdi. Keyin maymunlar juda ham kamayib ketibdi va biznesmen "Endi har bir maymun uchun $50 pul to'layman" debdi. Shundan keyin u qishloq aholisiga "Men shaharga ish bilan borib kelaman. Ungacha yordamchim ishni davom ettirib turadi" debdi. Biznesmen ketgach, yordamchi qishloq odamlarini yig'ib, "Xohlasangiz men sizga biznesmenning hamma maymunlarini $35 dan sotaman va u qaytganda siz unga maymunlarni $50 dan qayta sotasiz" debdi. Qishloq aholisi biroz o'ylab, hamma maymunlarni pul tashlashib $35 dan sotib olishibdi. Shu voqeadan keyin biznesmenni ham, uni yordamchisini ham qaytib hech kim ko'rmabdi. Qishloq odamlari esa juda ko'p keraksiz maymunlar bilan birga qolishibdi.